Xurshida sizni dieta marafoningiz boshqalarnikidan nimasi bilan farq qiladi? Qanaqa ovqatlanish o'rgatiladi sizda deyishibdi. Juda ko'pchilik inson qiziqishadi, hattoki dietologlar ham qiziqishadi. Qanaqa yo'nalishda ozdirasiz? Qaysi dieta orqali ozdirasiz? Qizlar, men dieta turi orqali ozdirmayman. Shunchaki международный xalqaro tan olingan yo'nalish balanslangan ovqatlanish orqali ozdiraman. Balanslangan ovqatlanish 7 yoshdan 70 yoshgacha homilador emizikli barcha insonga to'g'ri kelganligi uchun men qo'rqmasdan ayta olamanki, uni hech qanaqa minusi yo'q. To'g'ri, boshqa dietalar bor. Mono dieta, paleo dieta, interval ochliklar bor, bir mahallik ovqatlanishlar bor, har xil dieta turlari bor. Lekin bularni hammasi ham tibbiy isbotini topmagan. Men esa oliy ma'lumotli dietolog sifatida tibbiy isbotlanmagan dieta turlarini vobshe qo'llamayman. Iloji boricha unaqa narsalarni faqatgina fanda isbotlangan, tibbiyotda isbotlangan ozish turlari bilan sizlarni ozdirishga yordam beraman. Ya'ni meni yo'nalishim balanslangan ovqatlanish. Bu nima degani? Balanslangan ovqatlanish inson tanasida bir kun davomida har bir nutrientni o'z normasida berish, ya'ni oqsil, yog', uglevod, kletchatka, vitamin, mineral barchasini o'z vaqtida tanaga bir paytda berish. Ya'ni bunaqa holatda nima bo'ladi? Siz nafaqat ozasiz, balki sog'lom bo'lishni boshlaysiz. Terilaringiz chiroylilashadi, ya'ni o'sha vitamin minerallar to'ldiradi defitsitlarni. Hattoki ozish marafonida qoni ko'payadigan ayollar bor. Masalan, 9 gemoglobin bilan marafonda qatnashib 12 bilan chiqqanlar bor. Chunki bizda shunaqa har bir nutrientlarni beramiz tanamizga. Ko'pchilik aytadi, ozishga dieta qilsam, menda qonim kamayib ketadi. Demak, siz noto'g'ri qilasiz. Demak, siz dietologingiz tomonidan noto'g'ri dieta turi tanlangan bo'ladi. Shuning uchun ham insonlar, iltimos, har xil dieta turlarini tanada qo'llab ko'rmanglar. Sizlarni tananglar tajriba quyonchasi emas. Tajriba quyonchasi bo'lsa, xohlagan ishinglarni qilardinglar. Unaqa qilmanglar. Tanada defitsit holatga uchrab qolmasin. Ya'ni tananglar defitsit holatga kirib qolmasin. Defitsit holatdan chiqarish juda qiyin bo'ladi. Shuning uchun ham men ozish marafonimda bemalol, qo'rqmasdan 7 yoshdan 70 yoshgacha bo'lgan homilador emiziklilarni ham hattoki ola olaman. Chunki aynan mening yo'nalishimda shunaqaki, hech qanaqa minus tomoni yo'q. Bu chunki tibbiyotda isbotlangan balanslangan ovqatlanish orqali ozdiraman. Agar siz ham shunaqa balanslangan ovqatlanish orqali ozib, sog'lom bo'lib, hayz sikldan normaga kelib, soch to'kilishlari to'xtab, holsizliklar ketib, energiyaga boy bo'lib, tanadagi og'riqlar, boshdagi og'riqlar qolib ozish xohlaydigan bo'lsangiz, ozish marafonimga sizni taklif qilaman. Bemalol o'sha kanalimdan ozish marafoni haqida to'liq ma'lumotlar, natijalarni ko'rib olsangiz bo'ladi.